Qirg'izistonning O'sh viloyati O'zgan shahrida istiqomat qiluvchi Muborak Ayag'anibayeva uzoq yillar davomida farroshlik qilib, farzandlarini yolg'iz o'zi katta qilgan. Ammo keyinchalik bu oila moddiy yetishmovchiliklardan qiynalib yashagan. Yaqinda esa hamshaharlari unga beminnat yordam qilib, yaroqsiz ahvolga kelib qolgan uyining o'rniga yangisini qurib berishdi. Endi Muborak aya uy muammosidan qayg'urmaydi. 3 kun burun ot yaqib qo'ysin deb ukam bitta ukam aytib ketdi o'g'lim. Endi keyin ot yaqqani kirib shunaqa xursand bo'lib, shunaqa zo'r nima o'zimga o'zim nima bo'lib duo qilib yig'lab chiqib ketdim so'yinganimdan. Shunaqa bo'lib ketibdi shu kichkinagina uyimi. Shunda qo'g'irchoqdek qilib qo'yibdi. Alloh rozi bo'lsin deb so'yinib chiqib ketdim. Bu uyning yangilanishi va zaruriy barcha jihozlar bilan ta'minlanishi uchun 465 ming so'm yoki taxminan 5 ming AQSh dollari sarflandi. Bu pullar mamlakat ichida va xorijiy davlatlarda ishlayotgan saxovatli insonlar yordami bilan to'plangan. Barcha ishlarni uyushtirish esa biz el uchun jamoatchilik jamg'armasining zimmasida bo'ldi. Avvalgi holatida mana bu yerda kirib ko'rganimizda boshida bu uyda devorlari tushib ketgan, chakka o'tardi, tepada qamishlari tushib ketgan, shunday bir holatda yashagan oilani shular topib kelganda uka. Mana shu biz el uchun fondi topib kelib turib, shular o'zlari inisiativa ko'tarib, mana shu yetdi, mana bugungi kunda bu holatni ko'z oldimizga keltira olmaganmiz, mana shunday uy bo'lib ketadi deb qarang. Kechkinagan 07 sot ekan. Shu yerga 1 metr yer ham behuda ketgan emas, hamma yo'q o'z joyini topgan. Qadimiy odat musulmonlarda odati endi bu hashar usuli bilan bir-birlariga yordam berib kelishlik, bu qadimdan bo'lib kelib kelingan odat. Lekin hozirgi sivilizatsiya davrida fond tuzib, ya'ni odamlar shunaqa xayrixoh bir ishni, yaxshilik ishini qiladigan odamlarni boshini bir yerga olib kelish hozirgi zamon talabidagi sosial tarmoqlardan foydalanish, shunga o'xshagan narsalar yana ham bu ishni keng qamrovli qilishlikka yordam bo'lyapti deb bilaman fond tuzilishidan maqsad. Bu uy yordamga muhtojlar uchun biz el uchun jamoatchilik jamg'armasi tomonidan qilingan ilk yordam emas. 2017 yili tashkil topgan jamg'arma tomonidan shu vaqtga qadar O'zgan shahridagi kam ta'minlangan oilalarga turli moddiy yordamlar ko'rsatib kelingan. 2019 yildan boshlab esa jamg'arma tomonidan yordamga muhtoj insonlarning eski uylarini qayta qurib berish ishlari boshlangan. Umumiy biz fond qurgan uylardan bu 5-inchi uyimiz bo'ladi. 6-inchisi bitibdi, xudo xolasa biror haftada ikkinchisini ham topshirishga mo'ljallab turibmiz. Jamoatchilik jamg'armasining vakillari mahalliy hukumat tomonidan ularning faoliyati iliq qarshi olinayotganini aytadi. Bugungi kungacha qurilayotgan uylarimizni yeri masalalari muammo bo'lgan emas, chunki deyarli hammasini o'zini yerlari bor. Endi hokimiyatni biz qilayotgan ishlarga e'tiborini aytib o'tadigan bo'lsak, asosiysi shu qo'llovi kelib ancha-muncha ziyorat qilib turishadi, lekin ruxsat berib shu qilayotgan ishlarimizga ruxsat berib turishliklari shu ularni qo'shgan hissalari. Suhbatdoshimning qo'shimcha qilishicha, agar hukumat yer bo'lib berish masalasida yordam bersa, biz el uchun jamoatchilik jamg'armasi uysiz insonlar uchun Muborak ayaniki kabi ko'plab uylar qurishni reja qilmoqda. Davron Xotam, Amerika ovozi uchun Qirg'izistondan.